Bo'lmasam boshladik. Bugungi praktikumda nima bo'ladi? Bugungi praktikumning o'zi mavzusi o'sish. Biz o'sish to'g'risida gapiramiz. O'sishda ikkita narsani gapiramiz. O'sishda odamlarni funksiyasi, odamlarni beradigan qismi raqamlar to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni o'sishi odam va raqam tomonidan yondashamiz. Gapirayotganimizda aytganimdek bemalol savol javob bersanglar bo'ladi. Ya'ni oxirida kutish shart emas, oxirida ham savol javob qilishga harakat qilamiz. No, bitta nimadir ham razbor bo'lsa, ya'ni kimdirga to'g'ri kelib qolsa, savol bersa, o'shani o'zida razbor qilib yuboramiz. Shirin bizni tayyorlayotganimda prezentatsiyani aytdiki, biz mana shu odamlar bilan raqamlarni tushuntirgandan keyin oxirida bonus qilib sun'iy intellekt to'g'risida gapirib beradi. O'sha o'sishda sun'iy intellektni hozir biz qanaqa ishlatayotganimizni tushuntirib beramiz. Bo'lmasam boshlaydik. O'sha aytganimizdek, hammaga ko'rinyapti, menimcha bu yerda. Hech kim aniq qo'ymadim. Bu yerda ham bor? Bo'ldi, zo'r. Aytganimizdek, biz o'sha odamlar deganimizda kimlarni nazarda tutamiz? Bu mijozlar, klientlar, xodimlar va sheriklar. Shu uchta qirrani, uch burchakni bugun gaplashib o'tamiz. Bir ikkitalarida qanaqadir fundamentalniy faylni ham ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin. Biz ishlatadigan fayllarni ko'rib beramiz. O'shaning asosida o'sha raqamlarni ham gaplashib o'tib ketamiz. Qo'rqmanglar, hozir olib qochish gapdek ko'rinyapti, boshida unaqa emas. Xavotir olmanglar, ana massa deydik, o'shani ham o'tamiz. Endi o'sish qilayotganda biz hozir mijozlardan boshlaymiz, klientlardan. Ya'ni hammaga kerak bo'ladigan klientlar bu o'sha marketing bilan sotuvi eng главный odami bu. Bu mijozlar. O'zi mana hozir so'rab ko'raylik, kimda hozirgi kunda o'zi mavzu marketingda? Marketingda. Sotuv bilan marketing. Kimda? Sotuv bilan marketing. Tadbirga marketing deb kelganlar nechta odam? Okay. Sotuv deb kelganlar-chi? Yarim. Okay, pisat. Bo'ldi. Qaranglar, hozir nimaga biz boshda so'radik, tadbirkorlar bormi deb, o'sha top menejerlar, любой biznes ikkiga bo'lsa bo'ladi, o'sha mavjud biznes, o'sha существующий там текущий biznes и yangi biznes. Chunki tadbirkor har safar yangi biznesni ham ochishga harakat qiladi. O'sha mijozlarda boshida любой o'sish auditoriyani analizidan boshlanadi. Любой o'sish. Hozir tushuntirib beramiz. Biz o'sha ko'p marta gapirganmiz bu to'g'risida. Ikkita mavjud biznes bilan yangi biznes auditoriyasini qanaqa qilib analiz qilishligini tushuntirib beramiz. Mavjud biznesda, misol uchun mana bu yoqda nima B2B, B2C sotadiganlar bo'lsa kerak-da hammasi. Hammanglar o'zingizlar o'ylaysizlarki, shu sizlarning klientinglar kimligini bilasizlar-da. Lekin nimagadir ham bir xillarda ham klientlar kamayib ketadi, savdo kamayib ketadi, marketinglar yaxshi ishlamay qoladi. Shu bo'layotganda har safar o'sha o'sishni xohlayotgan bo'lsanglar, analizdan boshlaysizlar. Mavjud biznesda 3 xil klient bor. Sizlar qaraydigan 3 xil klient bor. Birinchi klient sizlarga eng kerak klient. Bu sizlardan bir marta sotib olganda, keyin yana qaytib kelgan klient. Ya'ni qayta sotib olgan klient. Bu sizlarning klientinglar. Bu sizlarning o'sha loyalniy klient deysizlarmi, повторный klient deysizlarmi? Bu sizlarning klientinglar. Har doim sotib oladigan klient. Bu birinchi tipdagi klient. Ikkinchi tipdagi klient. Bir marta kelgan boshqa sotib olmagan. Yo'q, kelgan, sotib olganda boshqa qaytib kelmagansizlar. Nimadirga ham bilmadim, narxi yoqmagan, kачествоsi yoqmagan, menejerlar so'kkan, muzqaymoq bermagansizlar, bilmadim. Uchinchi klient bu kelgan, sotib olmagan klient. O'rta va kichik biznes egalariga zo'r yechimimiz bor. Bugun O'zbekistondagi aksariyat tadbirkorlarni qarasangiz, yuguradi, yeladi, juda qattiq tinmay ishlaydi. Lekin biznesini cho'g'ini ko'tarsa, bir yilda nari beri 150 million so'm daromad, foyda, dividend topar ekan. 150 million zo'r-ku desanglar, nimasi zo'r? Atiga $12,000 bo'lar ekan. Yilda $12,000 12 oyga bo'lsak, tadbirkor bo'lib, shuncha mehnat, mashaqqat, risk qilib, bitta sotuvchi bilan teng bo'lgan, oyligi bilan teng bo'lgan daromadni topar ekan. Bu sizningcha adolatlimi? Meni nazarimda adolatli baho emas mehnat uchun. Muammoning sababi qayerda desa, bugun tadbirkorga mana shu raqamni oshirish uchun qaysidir bilib yetmaganligi muammoni yechimi o'sha yerda. Tadbirkor har doim o'zini ustidan o'smasa, kechagi foydasi bugun mana shunchaki kamaygan bo'ladi. Agar bugun ham ishlamasa, hozirgi biznesi ertaga sdayotsa v arenda bo'lib qoladi. Ya'ni bu biznesi ham yopilib, o'zi ham oylikka ishga ketishga majbur bo'lib qoladi. Oylikka ketgandan keyin qo'li kishanlanadi, mustaqilligini yo'qotadi.
bu yaxshi signal emas. Nima qilish kerak desanglar, bugun tadbirkor o'zini ustidan ishlash kerak. Yaxshi ilmlar, yaxshi ustozlar, yaxshi klublar, bular hammasi yechim. Husan aka zo'r-ku, lekin hamma muammo biznesimiz kichikligida, foydamiz kamligida, byudjetimiz yo'qligida deysizmi? Unda siz va sizga o'xshagan o'rta va kichik biznes egalariga zo'r yechimimiz bor. Biz mana Infactor onlayn degan loyihani start berdik. Infactorda har bir darsi 100-200 dollar turadigan darslarning eng zo'rini eng yaxshi tajribali ustozlardan olib sizga bersak nima deysiz? Zo'r bo'lar-da. Savdoyingizni oshirish bo'yicha palon ustozlarning ilmi. Marketingingiz masalasida eng zo'r tajribali mutaxassislarning ilmi. Kadrlar, tizim masalasida juda katta maktab ko'rgan haqiqiy o'zini ustalarining ilmi. Yana nima ilm? Moliya masalasida investitsiya bo'ladimi? Biznesda moliyasi bo'ladimi? Boshqa ilmlar qiziqmi? Hammasi qiziq-a? Shuniki qimmatku bu. Har bittasi 100 dollar, 1000 dollar, 2000 dollarlab turadigan dars ko'rsanglar, yo'q. Sizga qisqa muddatda bir chiroyli taklif bermoqchiman. Nima taklif deysizmi? Mana video tagida tugma turibdi. Mana shu tugmani hozir bosasiz. Yopiq Telegram kanalimga qo'shilasiz. O'sha yerdagi taklifni o'zingiz ko'rib, tez foydalanib olsangiz, shu bilimlarni karra juda chiroyli bahoda olib, o'rganib, tijoratingizga bir donasini qo'llasangiz ham keyingi darajaga o'sishingizga Xudo xolasa katta sabab bo'lishiga men ishonaman. Zo'rmi? Biz hech qachon buni o'rgansang 2 karra o'sasan, 5 karra o'sasan, 10 karra o'sasan demaymiz. Lekin amalda bu bilimlar bilan juda zo'r baraka topgan. Hayotida tijoratiga qo'llab juda keyingi darajaga o'sgan tadbirkor do'stlarimiz ko'p. Men juda xohlayman shu tadbirkor do'stlarimiz ichida siz ham bo'lishingiz, sizni korxonangiz ham bo'lishi. Nima qilish kerak deysizmi? Mana video tagidagi tugmani hozir bosasiz, amaliyotga o'tasiz, qadamni qilasiz, ichidagi o'sha zo'r taklifdan foydalanib, bilimni olib, yaxshi insaytlaringizni tijoratingizga birma-bir qo'llashni boshlaysiz. Zo'r baraka topsangiz, Xudo xolasa hali kelib rahmat aytasiz. Taklif muddati cheklangan, o'shancha hozir fursatni boy bermang, qadamni qiling, foydalaning, tepaga qarab yurishni bugundan boshlang. Bosinglar. 3 xil klient bor. Shu 3 xil klientni analiz qilinadi o'zi. Shuni analiz qilishingiz kerak. No, o'sish uchun faqatgina sizlarga birinchi klient kerak. Sizlardan qayta o'sha sotib olib, qayta sotib oladigan klient. Bu sizlarning klientinglar. O'sha klientni kasdev deyiladi bu narsa. O'sha klientni analiz qilishingiz kerak. Hozir pastda nimani analiz qilishni tushuntirib beramiz. Bu imенно mavjud biznesga. Ya'ni 3 ta tip klient bor. O'sha 3 ta tip klientda eng sizlarga asosiysi bu qayta sotib olgan klient. Bu klient sizlarni haligi pulinglarni oshirtiradigan klient. Bir marta sotib olgan klient sizlarga xatoylarni ko'rsatib beradigan klient. Ya'ni bir marta sotib oldi-da, nimagadir ham qaytib kelmadi. O'sha klient agar analiz qilsangiz, u sizlarga tushuntirib beradi. Nimasi yoqmaganligi, nimani yaxshilashingiz mumkin. O'sishning keyingi etapi bu o'sha ikkinchi klient. No, sizlarga birinchi klient ham yetadi. Uchinchi klient sizlarga marketing varunkasini tushuntirib beradi. Ya'ni u nimagadir ham sota olmadi-da. Ya'ni sizlar anaqa ehtiyojini yechimini ko'rsatib bermadinglarmi, kreativlar yaxshi emasmidi, anaqa prodavetsinglar, menejeringlar uni oxirigacha olib bormadimi, skriptinglar yomonmi, u sizlarga haligi varunkani ko'rsatib beradigan klient. No, eng global klient birinchi tip klient. Endi yangi biznesda. Bu yerda yangi biznes ochmoqchi bo'lganlar bormi? Qo'lni ko'tarsin. Kam ekani? Okey. Talabalar ochmoqchi ana yo'da. Yangi biznes ochayotganinglarda yangi biznesda обычно klient bo'lmaydi. Ya'ni pul tikish kerak-ku. Men o'zi ko'p biznes ochganman. Men bilamanki, shu haligi оборудование olib, Xitoydan tovarlar zakaz qilish bu eng haligi minusovoy narsa-da. Ko'p pul tikib qo'yasiz, 100 ming, 200 ming tikib qo'yasiz-da, keyin qarasanglar, klientinglar yo'q, tovaringlar hech kimga kerak emas. O'shaning uchun bunda yangi biznesda MVP degan narsa bor-da, test qilinadigan narsa. Ya'ni sizlar oldindan zayavkalar olasizlar-da o'sha tovarga. O'sha tovarga zayavka olganingizdan keyingina o'sha tovarni ishlab chiqarish yoki sotib olishni boshlaysiz. Ya'ni misol uchun aytaylikki, misol uchun suv sotmoqchisizlar-da, suvni оборудование olib, filtrlarni olib, ishchilarni olib qilishingiz shart emas-da. Просто sayt qilasizlar yoki Instagramda просто
akkaunt qilasizlar, unga targetda olib borasizlar, hali dizaynerga 10-20 dollar berasizlar deb, mana shunga o'xshagan bitta suv rasmini qo'yib qo'yadi-da, aytadi, suvimiz tam bilmadim 10,000 so'm butilkasi deydi. Zayavkani olasizlar-da, o'sha zayavkani olganingizdan keyin o'sha auditoriyani analiz qilasizlar. So'raysizlar. O'sha nimaga olmoqchiligini so'raysizlar. Endi o'sha bu auditoriyada ham, mavjud biznesda ham, bu auditoriya yangi biznesda ham qanaqa savollar so'rash hozir gaplashamiz. Shirin ozgina hayajonlanyapti, o'shaning uchun men gapiryapman. Hozir gapirgan gapimiz hammaga tushunarli bo'ldi. O'zi nimaga biz workshop o'tamizda, workshopda ham birinchi o'zi любой kompaniyaga marketing qo'yamiz deyotganingizda, KazDev bu eng важный etap. Chunki KazDevda sizlar o'zingizlarning mijozinglar kimligini tushunasizlar. No, в каком смысле kimligini? Ko'pchilik marketing agentство yoki marketing kurs o'tganingizda hammalarga birinchi gapi odamlar nima deyshadi? Portret klienta chizinglar deyshadi. Eshitganmisizlar? Portret klienta chizinglar, necha yosh, tam nima deyshadi yana, qayerda yashaydi, status shunaqa narsalarni gapirishadi. Lekin har safar biz bitta primer приводить qilamiz. Kimda bo'tdi iPhone? Okey. Kim iPhone'ni nimaga o'zi qulaylik uchun kim sotib olgan? Okey. Anaqasi kamerasi yaxshi bo'lgani uchun kim sotib olgan? Okey. Status uchun kim sotib olgan? Ana aldamasdan. O'zi hamma status uchun sotib olgan. Anaqa men ham status uchun sotib olgan. Da. Siz boshda olganingizda shunaqa deb o'ylaysiz. Keyin nimadirga ham sotib olasizda. Shunaqa odam shunaqa deb o'ylaydi-da. No, mana talaba o'tiribdi. Menimcha talaba ko'p ishlamasa kerak. Uzr, talaba bitta ekansiz, o'shaning uchun sizga ko'p murojaat qilamiz. Bular uchun, ya'ni qulaylik Samsung qullayligi bilan iPhone qulayligi uni katta farq bo'lishi kerak emas, chunki pullar ограниченный. Tadbirkorlarda pul ko'proq bo'ladi deb baribir ham. Talabalarni ko'rsangiz, talabalarda ko'proq iPhone chem tadbirkorlarga qaraganda-da. Chunki ular uchun bu status. Qulaylik uchun emas, u status. Biz o'shaning uchun nima demoqchi Shirin? Men hozir tushuntirib beraman. Hozir oxirgacha aytib boraman. Agar biz hamma marketingga tushuntirayotgan o'qituvchilarga qarasak, bizning hozir portretimiz kim bo'lardi? Ayollar ham, erkaklar ham, 16 yoshdan yo 14 yoshdan 55 yoshgacha. Juda 55 yosh, 55 yosh. Hamma yosh bu yerda. Juda meni buvim iPhone ishlatadi. Ha, bo'ldi, okey. Juda ham katta razbros bo'lyapti. O'zi to'g'ri mana KazDev qilayotganimizda biz nimani tushunishimiz kerak? Biz portret chizmaymiz, biz ehtiyoj orqasidan odamlarni, bizning auditoriyamizni formirovать qilamiz. Mana iPhone deganimizda bizda necha xil auditoriya bo'lyapti. Tadbirkorlar, ular uchun qulay. Talabalar, ular uchun bu status. Videograf, fotograf, mobilograflar, ular uchun bu instrument. То есть ishlash shu instrument. Bizda har xil auditoriyalar chiqyapti. Biz marketing qilayotganimizda mana shu har bitta auditoriyaga har xil podacha qilamiz. Har xil reklama qilamiz. Chunki ularning hammasini smysl anaqa ehtiyoji har xil. Agar biz hamma aytgandagi portret qilsak, например, ayol kishi, erkak kishi 18 dan 55 gacha desak, bizda reklamamiz hammaga bir xil bo'ladi. Kimga yetib bordi, kimga yetib bormadi, biz tushuna olmaymiz. Bizning marketingimiz qanaqa bo'ladi? Например, 1000 ta odamga ko'rsatdik-da, 10 tasini ushlab qoldik. Tushuntira oldimmi? KazDev o'sha uchun o'zi qilinadi. KazDev to'g'risida tushuntirmadik. KazDev o'sha как раз auditoriya analizini birinchi qismida bu o'sha опросник deyiladi. Ko'plar опросник deydi, o'z KazDev customer development deyiladi, KazDev. O'sha KazDev deganda auditoriyalarga savol berib, uni kimligini tushunishga harakat qilasizlar. Biz hozir Shirin bilan o'tirganimizda gaplashdik-da, menga qarab, men kim u yoqda bo'lishini bilmayman, haligi qiyin terminlarni ishlatmaylik, o'zimizdan aqlli ko'rsatib dedim-da. Ya'ni hozir biz maksimalni hammaga to'g'ri keladigan narsa aytmoqchimiz. Misol uchun bu narsa job to be done deyiladi-da o'zi. Bu narsalar sizlarga kerak emas. Sizlarni anaqa bu yerda har qanaqa odamlar bor-da. Shuning uchun hamma tushunadigan qilib tushuntirishga harakat qiling. Tushunmasanglar bemalol savol so'ranglar. Hech qanaqa ayb yo'q, anaqasi yo'q. Qaranglar, birinchi o'sha KazDevda опросник qilayotganda birinchi narsani bilishingiz kerak. Bu sizlar o'sha klient o'sha anaqa
mavjud biznesni klienti yoki o'sha yangi biznesni lideri yoki klienti nima uchun sizdan sotib oldi, qanaqa ehtiyoji qondiryapti. Mana hozir aytganimizdek iPhone to'g'risida so'radik-ku, biz hozir noto'g'riroq so'radik, biz javobini berdik-da sizlarga, variant berdik. Qulaylik uchun kim sotib oldi, unaqa uchun o'zi savol so'rayotganda mana bunaqa so'raladi. Nima uchun sotib oldingiz? O'zi aytish kerak-da. Hozir agar sizlar o'zingizlarni kompaniyanglarni, biznesinglarni klientidan so'rasanglar, hayron qolishingiz mumkin-da, nima uchun sotayotgan. Sizlarning fikringizcha bitta narsa uchun sotyapti-da, u вообще boshqa narsa uchun sotib olishi mumkin-da. Sizlar haligi fill in the gaps deyiladi. Uzr, anaqa. В общем, xayolingizda bo'lgan narsani to'ldirib qo'ymanglar o'zingizlarcha. Ya'ni klient uchun javob berib qo'ymanglar demoqchiman. Klientning o'zida javobi bor-da, o'sha javobini so'ranglar. Birinchi narsa qiladigan narsanglar nima uchun sotib olgani, ehtiyojini tushunishinglar kerak. Shu ehtiyoj tushunishinglar. Hamma tushunyaptimi shu anaqani? Kimdir ham misol bera oladimi qo'lini ko'tarib, misol uchun biznesidan, misol uchun. Davay, bering. Nima sotasizlar? Nima produkt? IT produkt. O'zbekistonda hozirgi paytda ishlab kelamiz. 4 yildan beri bozorda bor. Shart emas, просто produkt umumiy tarzda IT produkt deb tushuntira qolaylik. Umumiy biz mijoz kelgan. Mijoz bizdan sotib olgan sababi bizda status deb o'ylaganmiz. Keyin bilsak, u shunchaki u bizani qayerdadir ko'rgan ekan. Oddiygina narsa. Ya'ni bilgan narsamiz. Ehtiyoji nima ekan? Ehtiyoji qanaqa ehtiyoj qondirayotgan ekan? Ehtiyojimi? Shunchaki. Ya'ni bir produktga qiziqqan shunchaki. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Unaqa bo'lmaydi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Qaranglar. Islom akani anaqa qiling. Men Islom akani taniyman. CRM hozir proyektlarimizda внедрять qilyaptilar-da. Assalomu alaykum. Biz CRM bilan shug'ullanamiz. Bitta mijozimizni aytib beraman. O'zini klientskiy bazasi bor edi va uni ikkita menejeriga berardi. Ular yangi baza kelganda, ya'ni yangi oqim kelganda kim bilan ishlashni bilmadi va uni o'lchashni bilmadi. Va u aytdiki, ikkita xodimim ketib qolish ehtimoli baland. Shuning uchun men yangi komanda tuzaman, yangi anaqa olib kiraman dedi. Ya'ni yangi komanda tuzib sotuv bo'limi qilaman dedi. Ehtiyoji sotuv bo'limi qurish va o'ziga yangi komanda bilan zaxira qilish. Shunaqa desa ham bo'ladi yoki ehtiyojini agar ichkariga kirsak, ehtiyoji komandaga зависимый bo'lmaslik aslida. То есть hozir aytayotdiki, что men komanda sotuv bo'limi qurmoqchiman, no aslida qarasak, siz aytganingizdek, menejerlar almashsa ham biznesga убыток bo'lmasligi, biznes to'xtab qolmasligi, ishlashi komanda bemalol kattalashishi ham o'zgarishi ham. Qarang, ehtiyojlar ikkita narsadan bo'ladi-da. Ehtiyoj yo bitta tomonga kelayotgan bo'ladi-da, xohishdan boshlanadi. Nimadir ham xohishdan. Ya'ni hozir siz shunchaki dedingiz, skорее всего ichida boshqa narsa bor. Yo xohishi bor nimadan, yo nimadirdan ham qochish bor. Qochish misol uchun o'sha anaqa misol uchun ba'zan yo'qotib bu qo'rquv xohish ikkita narsadan bo'ladi. Ehtiyoj hamma butun klientinglarni analiz qilayotganingizda tushunishingiz mumkinki, что klientingiz nimaga sotyapti, yo nimadir xohishdan, ya'ni misol uchun chanqagan suv ichish xohishi bor-da, misol uchunda, yo haligi qo'rquvdan bo'lishi mumkin. Misol bu narsa qo'rquv, haligi mashina sotayotganingizda ozgina haligi безопасныйroq sotib olasizda, чтобы oilangiz безопасный bo'lib, qo'rqishdan, oilam xavfga tushib qolmasligi uchun deysizlar-ku, o'shandan qilishingiz mumkin-da. Ya'ni ikkita narsa, yo xohish, yo qo'rquv. Yo bitta tomonga borasiz, yo bitta narsadan qochasiz. Shu ehtiyoj. Sizlarning vazifanglar analiz qilayotganingizda shu narsani tushunib olish. Anaqani klientni og'ziga javob berib qo'ymaysizlar-da, shu hamma ichiga indan keyin shu bola xuddi shunaqa gapirasizlar. Sizlar ham nimaga savol so'raverasizlar, savol so'raysiz, oxiridagi ichidagi narsani tushunib olish uchun.